Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi videoroliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi videoroliklarimiz Andijonda Asakasidan bo'ladi. Elyor aka, bizga boqma buqalar kerak. Picha bog'da, adirda yetalaydigan buqa kerak deydigan akalarga, ukalarga men ikkita Asakada mana buni olgan ekan, to'g'risini aytish kerak. Men olganda olgan deyman. Sotadigan dehqonchilar, dehqon. Elyor aka, olganman. Pul kerakligi uchun sotyapman. Mana shu ikkita ko'chatim sotiladi dedi. Metrlarni sob bo'lgan, lekin mana shu ham o'ta chiroyli qirg'iz buqa. Ko'ryapsizlar, qulog'ida sirg'asi bor, kecha taqilib qoladi, ilgari kun taqilib qoladi-da ko'p bozorlarda. Hech qanaqa unaqa emas. Sirg'asi eskirib ketgan. Haqiqiy Qirg'iziston buqasi polvon. Xudo xolsa, moni ham qarang, baq-baqlari tumshug'ini oldigacha borgan. Oyoqlari ham uzun-uzun, ikkovi ham gazli narsa, oyoqlari gap isboti bilan istikon tuyoqlardan. Xudo xolsa. Xudo xolsa, buni kuzga borsa, buni narxini albatta tashqariga olib chiqib, salqinroq joyda, darvozaxonada ko'rsatib beramiz. Sizlar ko'ringlar, like bosinglar, do'stlarga ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Telefon nomeringizni aytvaringda. Hozir 1 minut telefon nomerlarini shuni ko'rishib oladi. Xudo xolsa, 94lik 389 1504 telegramingiz bor? Bunda yo'q lekin. Ha, bunda yo'q ekan, qarab telegram nomeri yo'q ekan, telegram ochmagan ekan, rossiyskiy nomeri deykan. Undan ko'ra kim qayerda bo'lsa, mo'jit. Undan ko'ra 1 minutga yo 2 minutga iloji yo'q. Bali urushsiz siz qahramon bo'la olmaysan degandek, baribir xudo xolasa yaxshi mollar, sifatli aloqaga chiqaverasa, prямой telefon qilaveringlar, o'zingizlar gaplashaverasizlar. Endi telegramni Rossiya nomerida deyapti, endi kimdir saxrant qiladi, o'chirib yuboradi. Undan keyin aloqaga chiqib qo'yasizlar, telefon nomeri ishlayaptimi, ishlamayaptimi, telegramga anchadan beri kirganim yo'q dedi. Ketdik sizlar bilan, yana birta ko'ramiz tashqariga olib chiqib. Oxirigacha videoni hech qachon o'tkazmang, like ko'proq bosib, obunachilarga ulashib qo'yinglar. Mana Novos qo'ldan qo'lga o'tmasin deyapti. Buni ham bozorga olib chiqadigan bo'lsa, misolda aytilgan narxga kimdir olsa, keyin mana mol sizga yo menga o'tsa, mana shu molga bozorda ham 500 mingga chiqmayapti, 500 ming gapiraveringlar. 500 ming bo'lsa, sizga ash 500 mingdan xudo xolasa kamida 6 kilo, 7 kilo go'sht olasiz ash 500 mingga. To'g'risida? Men sizlar tarafman, pul sizlarniki. Mol esa bulardiki, narx-navoni bu akamiz belgiladi. Men xolisona sizlarga yetkazib beraman. Oylari necha oylik edi? Mana bunisi 1 yashardan Elyor aka o'tgan deyapti. Kurash chiqmagan lekin deyapti. 1 yashardan o'tgan deb. Bunimiz 1 yashariga borib qoldi deyapti. Endi ketdik, mana shu oladan boshlaymiz, darvozaxonaga olib boramiz salqinda. Sizlar ozgina sabr qiling. Bu yerda sharoit bor ekan, quyosh chiqadi. Quyoshda qanaqa chiqadi, chiqmaydi, shunisini. Aylar, ko'chatni o'ta dahshat. Ko'rib turibsizlar, pachka bo'lib, korobka darvozaxonaga olib boramiz desek, tashqariga chiqmaganda bular. Tashqariga chiqmagan, egasi ham o'zini kamroq oling Elyor aka deganlik uchun o'zini kamroq olishga harakat qilamiz. Mol o'ta ham chiroyli, maza qiladi. Ko'rib turibsizlar, molni qanaqaligi. Tashqariga chiqmasa sigir, hammasi ham mana shunaqa bir qator chitanlab oladi. Bunga uka tushlari ham o'ta katta narsa ekan. Narx ayting, yopishtirib chiroyli qilib ayting. 12,5 million ozgina kam bo'ladi. Zo'r aytdi narxni. Qalay bo'ldi? Qimmatmi, arzonmi? Qimmat bo'lsa qimmat deylar, arzon bo'lsa otasiga rahmat deb qo'yasiz. Chunki 12,5 million ozgina bor. Chunki 12,5 million kichkina bo'zaklarda men o'zim ham sotyapman. O'zingizlar ko'rsa, narxni menimcha zo'r aytdi. Dastlabki xizmatchi kelishilgan vodiy bo'ylab qilamiz. Kelishilgan holatda vodiy bo'ylab qilib beradi. Xudo xolsa mol ko'chat narsa, shu darvozaga olib bormoqchi edim salqinda, iloji yo'q. Elyor aka deyapti, endi biz sizlarga yurish turishini ko'rsatmoqchi edik-da. Elyor aka, bular umuman chiqmagan. Mana shu yerda turganligi uchun olib kelganimdan beri turadi, yeydi, somonini yeydi, slyosini, senajini yeydi, yotishadi deyudi. Endi men sizlarga ko'rinsin dedim. Molni yurganda, turganda ko'rinadi. Mollar juda ham yuvosh. Prosta bir kun ikki tashqariga chiqqandan keyin bosilib qoladi. Hozir o'tmaydi, yayrayaptida. Shuning uchun bunga 12,5 million ozgina kami bor, xayri bor, xayri sizlarda. Xudo xolasa, dastlabkasi vodiy bo'ylab kelishilgan holatda qilishib beradi. Telefon nomeringizni yana bir qator aytvaringda. Bir qator aytyapsiz. 94lik. 94lik. 389. 1504. Telegram yo'q. Telegram yo'q-a? Telegram yo'q nomerda. Endi iloji yo'q. Kim qayerda kuzatayotgan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Endi ikkinchi molimizga keldik. Targ'ilga ham Elyor aka deyapti. Buni ham yuvoshligi, yeb bichishlari, sog'liqlari joyida deyapti.
Buni ham olib chiqmay qo'yaveraylik deyapti. Ko'rdingiz, mana ular u yoqqa jiddan oladi, bu yoqqa jiddan oladi. Bitta joyda turgan novoz, любой сигарам хунажидан шунақа бўлади. А шунинг учун энди буни нархини айтингчи, сизда қолди. 8 миллион 500 минг озгина кам бор. 8 миллион 500 минг озгина ками бор. Озгина ками бор. Худо холоса моллар яхши моллар. Ўзингизлар кўриб турибсизлар. Чунки охирларини ҳам қарасангизлар мана. Пок-покиза нима ейса, сомон бўлса сомон, слёз бўлса слёз, синаж бўлса синажларни еб ана қила юра. Лекин битта зўр гап бор. Мол олсанг талғилон, йўқса таллаб ол деган. Mana talg'i, xudo xolisa. Endi xayrli sizlarda. Qani ketdik, birgalashib ko'ramiz. Do'stlar yulashib qo'yasiz. Manzilimiz Andijonning Asakasida. Bemalol kelasizlar. Kelganingizdan keyin ko'rib qaysi biri yoqsa. Lekin to'g'risida mollarning narxi ham juda ham zo'r bo'ldi. Mana u ham o'ta klass narsa ekan. Xudo xolisa, kuzga borib qolsa o'zi qarang, itlarini ham qarang, balandligini. Bu qarang, chiroyli narsani. Moling bormi? Bor deydigan ekanda, xudo xolisa.